Assalomu alaykum, urfdoshlar, issiqxona egalarimiz, dehqonlar. Sizlarga mana Turkiyaning Adafer firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan Izobiokom preparatini sizga taqdim etaman. Izobiokom preparati asosan organik tarkibli, bu 100% organik desak ham bo'laveradi. O'simliklardan olingan aminokislotalardan tashkil topgan. Bu preparatimizni har qanday pestitsidlarga qo'shgan holda foydalanishingiz mumkin. Bu preparatni afzalligi tuproq va sho'rdagi tuzlanish, ya'ni qisqacha aytganimizda pH kontroli bor bu preparatimizda. Suvni pHini o'z normasida ushlaydi va qolaversa yuqori haroratda ob-havoyimiz yoki ob-havoyimiz past haroratda, hatto tuproqni sho'rlangan holatida ham bu preparatdan foydalanib samarali hosil olishingiz mumkin. Bu preparatimizni расход iga keladigan bo'lsak, norma расход i 10 litr suvga 20-25 gramm tashkil etadi. Eng yana ham bir qulayligi, oshiqcha qimmat emas. Original preparatlar beradigan quvvatni, foydani, effektni, natijani ham bu preparatdan olishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni ushbu raqamlarga telefon qilib, bepul maslahat va tavsiyalarni oling, foydalaning. Dehqonchiligingizga Alloh barakani bersin.